Ha, assalomu alaykum Tohirjon aka. Ha. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Aleyküm Aka, assalom. to'g'ri so'z tanishtirib aytishim kerak. Mijozlarni payshanbadan keyinga plan yozib tashladim. To'lovlar qilishyapti. Ha. To'lovlarni ham olib tashlayapman, lekin nima deydi? Ba'zi bir narsalar bor. Masalan, alkogol bo'yicha ham qilsa bo'ladimi shu narsani? O'shani tashlatish uchun Alkogol raskopka. bo'yicha menga burib tashlaysiz. Sizlar Ha. oddiy oddiy narsalar bilan ishlab turinglar. Alkogol unaqa Aha. siruziy masala bo'lsa, bunga men hozir tayyor emasman. Mana meni ustozim. Mashin bilan mashin nima deydi ustozim ishlab beradi deysiz. Top. Keyin Tohirjon Ha. aka bitta narsa. Keyin mana insonlar bilan gaplashyapman-da. Endi insonlar gapini shakli bo'lar ekan. Shakli bo'lar ekan-da, o'sha shakliga qarab uni ichida nima demoqchiligini aniqlab olsangiz bo'lar ekan-da. Shuni o'sha inson gapirdi manga, shunaqa dedi. To'xtang dedim. Sizga bu nima emas. Nima deydi? Hozir sizni joningizga tekkani yo'q, faqat oilangiz tarafidan bosim bo'lgani uchun siz shuni xohlayapsiz dedim. Sraza keyin ayoli telefonni oldida, man dedi qotib qolganlar dedi, man charchadim bu hayotdan dedi, har kuni ichadilar dedi. Demak dedim, sizni raskopga qilishimiz kerak, siz shunaqa beryapsiz dedim, sizni aksiz bo'lib beryapti, sizni o'y hayollaringizni bu yer aksiz bo'lyapti, sizni qilishim kerak deganimdan keyin, anu erkak nima deydi, juda ham to'g'ri gapirdingiz dedi, chunki meni jonimga tekkani yo'q, hamma narsam joyida, faqat bular meni majburlayapti xolos deyishgandan keyin, o'sha ayoli manga endi raskopkaga yozildi. Hop, nechtasi to'lov qildi? Uchtasi hozir to'lov qildi, keyin qolganlari sekin yana to'lov qilishni boshlagan. Ya'ni Pashti shunda bir hozir million pul ota onam, tushdimi? ota onam shuni ko'rgandan keyin to'g'risi juda ham xursand. Iya, ha pul kelib turadi, xursand bo'lmaydimi? Onamni nima deydi, kartalariga tashlatyapman-da, endi o'zimda karta Ha, bo'lmagani uchun to'xtang, to'xtang, onamga mashina pul arxivatori. Mashina arxivatori, o'zingiz karta oching. ha, uni ochaman unda, xudo xohlasa. Men xursandlar, chunki men shu pulni nima deydi, qandaydir insonlarga yordam berib topyapman, lekin oldin bu ishlaganimda bunchalik topolmaganman, to'g'risi 2-3 soatda buncha nima deydi pul topib bo'lmaydi. Shu narsani tushundim. Keyin yana bitta narsa xabar. Sizga bitta yangiligim bor. Bu men uchun katta yangilik. Kecha kursdoshlar eshitdi. Men sizga o'g'lim raskopka qildim ustoz degandim. Esingizdami? Meni o'g'lim o'qishga kirdi. O, tabriklaymiz. Rahmat, rahmat. Kecha tabriklanmadim, faqat Jutta, sizdan jutta eshitdik ham. bo'lroq. Ustoz, Inshaalloh juda ham xursand. natijalaringiz bardavom bo'lsin. Juda ham rahmat, juda ham xursand bo'ldim. Chunki qarangda, bular bizi qishlog'imizda bitta Damas bo'lib o'sha o'qishga topshirdi. Ha? Bularni ichida bilimi juda zo'rlari bor edi. Bilasizku, o'g'lingiz imkoniyati qay darajadaligini. Masalan uchun Olmaliqlarda repetitorlarda 2 yillab to'liq o'qigan o'quvchilar bor edi. Aya ular matematikalarni ustozlar tarafidan qolib shu yerda dars ber deydiganlari ham bo'lganda ichida. Hech kim o'tolmadi. Bitta meni o'g'lim o'tdi, ish shahardan bitta bola o'tdi. Chunki u yerda bir yo'la magistraturani ham diplomini berishadi-da. Olmaliqda Ha. ochilgan missis Rossiyan. Shu o'g'lim kirib ketdi-da shu joyga. Bo'lmasam bilim ulardan baland deyolmayman. Juda Nega yaxshi. kirdi? Juda yaxshi, Omadini bergan tabriklayman. aytdim, mana birinchi anaqam natijam deb o'zimni maqtadim. To'ppa Turmush to'g'ri. o'rtog'imga aytdim. Dadasi, qarang, menga shuncha pul berdingiz, oqlab qo'ydimmi deb qo'ydim-da men ham. To'ppa to'g'ri, Qabul albatta, bu sizni natija. Avvalambor Allohga rahmat deng, Avvalam keyin o'ziga Allohga rahmat shukur deng. deyapman. Ha. Ming shukur, sizga ham ming shukur, mana shu bizga shu ilmni anaqa berayotgan sizga ham rahmat. Minnatdorman. Shuni aytayin dedim. Juda Zo'r, xursand xo'p. bo'ldim. O'shanday qilib, ilojini boricha hozir tanlab, o'sha kanallarni yuritishni boshlasanglar. Hali Abbos va uyidagilar davolanmaymi hozir hammasi? Ustoz, hozir kecha bitta ish chiqib qoldida, ish bo'lib qoldi, Ha. ertalab ish qildik. Men aytdimki, dada dedim, to'g'risi men bu ishni qilgim kelmayapti-da, shu mardikor necha pulga ishlaydi, o'sha pulni men berib qo'ya qolay-yu.
Ben kimin şu işini dedim. Ha. Ey, 7 saat durursan onu çağırırız mı diye şey durdu. Ben de bulmasam pul dedim. Haklısınız çağırın, haklısınız çağırmayın. Dikin doğrusu mu? Yaramayayım ben doğrusu. Ha, ne var dedi ki? Adam hayır. Akan küçüydü akendim. Akan küçüydü. Bir tane arsayana. Top tümanımızdaki de Yaşlar İttifakı da işlediğin opanı raskopka kıyan paytımda onda ailevi münasebetleri yakışılaşkanı sebeple uşa insandan taklif çüştü. Top tümanıda bir manevi bir dastur işlen yaptıkken şunda taklif kıl yaptı. Parapsikoloji yani insanlara kançalık gerek ikenliğine targip kılış boyunca bir suhbat abarmakçı man. Yani şuna kadar taklif buldu. Uzun haklı etkendim. Kimdeki narsa buldu. Çünkü o insan ham haklı yaptı. Bu insanlar muamması geçim topu alışınca işanç hasıl kıyan hal etti. Menge şu yapını aitti. Menem razı buldum. Kigin özümü tayarlayam ben. Parapsikolog yani insanlara kançalık zarurluğunu ben çüntürü veremem. Kiyin yani şu boyutça savol belirlediğim bu ise savollara giyem cevap verip ütemendim. O'zimni tayyorlayman, bilimimni mana shu joyga to'plab, ham ommaga ulashib, ham mustahkamlayapman. Keyin hayotimga bir kishi kirib keldi. Mana shu Namangan psixologiya degan kanali bor ekan. Endi o'sha inson menga yozishdiki, xullas insonlar u kanalda uni psixolog yo'q ekan-da. Kanal psixolog motivatsiya guruhi odamlar bor. Lekin uni u bilan ishlaydigan inson yo'q. Menga shuni taklif qildi-da, o'sha inson orqali ham bir 15 kishi keldi. Farangizmi nima? Farangiz degan opani? Farangiz. Aha, Farangiz. Meni adminim bo'lishga o'zi taklif qildi. Men adminingiz bo'laman dedi. Bo'ldi dedim. Adminim bo'ling dedim. Xursandman dedim, juda ham dedim. Xuddi sidaqasini qidirib yuruvdim dedim o'zim ham. Aytdim. Aytganimdan keyin hozir adminlik ham qilyapti. Keyin o'zini guruhpasida ovozli chat haftada bir ovozli chatni yo'lga qo'ydik. Ovozli chatni ham qilyapmiz. Ya'ni insonlarga yaxshi narsa o'rganayotganini bildiryapmizda. Ya'ni bu kanalga kelib qanchalik rivojlanishlari mumkin, parapsixologiya aslida nima shularni o'zim targ'ib qilyapman, ya'ni gapiryapman, insonlar anglayapti, shuni tushunib yetyapti, qanchalar zarur bo'lganini. Menga shuning uchun aka juda ham xursandman, juda ham xursandman, chunki oldin bunaqa narsa bo'lmagan. Men 2 soatda mana buncha pul topmaganman. To'g'risi. Juda yaxshi.